Assalomu alaykum obunachilar, Amudaryo bo'yidamiz. Inshaalloh qo'ldan kelgancha videolarni taqdim etamiz. Buyog'i Urganch tumani, buyog'i Beruniy. Inshaalloh qo'ldan kelgancha videolarimiz hodisa etsizlar. Shu Amudaryo bo'yini, ko'pirni, 1000 yillik Amudaryo bo'yini toza ko'pirimiz ko'rsatyapmiz. Inshaalloh qo'ldan kelgancha videolarimiz hodisa etib, yaqinlaringizga tavsiya etib qo'yasizlar. Beruniybek kanalini inshaalloh qo'ldan kelgancha. Inshaalloh, Xudo xohlasa, O'zbekistondamiz inshaalloh. Va'da berganimda inshaalloh ro'zg'ishning bombasini boshlab beraman sizlarga. Inshaalloh qo'ldan kelgancha videolarimizni podpisa etib, yaqinlarni so'rashib qo'yinglar. Inshaalloh qo'ldan kelgancha videolarimizni podpisa etib, yaqin insonlarni so'rashib qo'ysanglar, Xudo xohlasa har bir layk uchun inshaalloh kommentariyamiz, har bir kommentariy videolarimiz uchun sovrinlarimiz bor. Inshaalloh shu sovrinlarimizdan boshqamizga harakat etinglar. Inshaalloh qo'ldan kelgancha layk, kommentariya, yaxshi kommentariya uchun inshaalloh videolarimizni qo'yib qo'yamiz. Inshaalloh qo'ldan kelgancha Amudaryomizda inshaalloh suvlarimiz ko'p. Inshaalloh shalg'olarni yegaverasizlar. Qo'ldan kelgancha videolarimizni podpisa etinglar. Hamisha yaxshi kunda uchrashguncha xayr salomat bo'linglar.